Assalomu alaykum hammaga. Azizlar, 2024-yil 1-iyundan mahalla yettiligi tavsiyasi asosida kambag'allikdan chiqarish dasturiga kiritilgan va uy-joy sharoitini yaxshilashga muhtoj bo'lgan shaxslarga ipoteka kreditlarini ajratish amaliyoti joriy etiladi. Bunda ipoteka kreditlari 120 million so'mgacha miqdorda 20 yilgacha muddatga Markaziy bankning asosiy stavkasidan 4% bandga yuqori stavkada yakka tartibdagi uy-joyni qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash maqsadlari uchun ajratiladi. Ipoteka kreditlari bo'yicha dastlabki badalning bir qismini qoplash uchun ajratiladigan kreditning 15% miqdorida hamda foiz to'lovlarining bir qismini qoplash uchun kredit muddatining birinchi 5 yilligi davomida 12%dan oshgan qismiga subsidiya to'lanadi. Subsidiyadan ajratish yuzasidan arizalar tasdiqlangan parametrlar doirasida 2024 yilning 15-mayidan 1 noyabrga qadar qabul qilinadi.